o'tirgan joyda qayerdadir chaqirilsang, u boshqa tema. 8,5 million bo'libdi. Shuni turib tas to'la 8 million 800 ming bo'libdi. Shu to'la dasturxonimiz o'zi. Ishtir to'lab ketdi. Endi to'litda chaqirgandan keyin bizni chaqirish osonmi? Chaqirdimi javob berish kerak, tamom. Seni chaqirsak, senga biz ответственный qilamiz-da. Ответственный qilamiz. Alibana tushuntirib bera olmadim senga. Ha. Xullas tushuna olmadik bir-birimizni. Dubayda kim to'ladi deyapsanmi? Alibana to'ladi. Sardor to'ladi. Bir marta oshxonaga kirganimizda men yemadim, meni qornim to'q edi. Qolgan hamma choy ichdi. Alibana to'ladi bir marta. Qolganini 3 kun ishda turgan bo'lsak, Sardor to'ladi. O'zi olib chiqdi, ovqatlantirdi, Sardor olib keldi. Sardor turguncha biz qornimiz ochiq, bolalar, men chiqib choy ichib keldim o'zim. Keyin Istanbul tog'a keldi, chiqib u bo'ldi, keyin hech nima bo'ldi, o'zi chiqib Alibana to'ladi. Bir marta Alibana to'ladi. Qolgan Sardor to'ladi. To'lanaveradi endi jalab 80 ming pulni bilan hammamizga bo'lishmaydi-ku, uyatda endi. Uyat-ku, deginajon. Lekin baribir Toshkentda yashash qiyin. Toshkentda yashash oson emas. Toshkentda iloji yo'q. Toshkentda bitta narsa ham qimmat, hamma yo'q qimmat. Endi biz vodiylarda, Dubayda ham qimmat. Dubayda ham qimmat, Toshkentda ham yashash qimmat. Chet eldan farqi yo'q, Toshkentda ham narx-navoni. Endi Toshkent Dubaydan ko'ra chem yaxshi Toshkentda yashash. Dubayda bilasan, Dubayda turist ko'p-da, har xil insonni ko'rasan. Yo'qda любой davlatdan ko'rasan. Bizada yo'q. Toshkent nimada Dubayda har xil davlatda odamni ko'rasan. Bizada turist kam. O'shanga bemalol o'zing davlatingda yurasan. Bizani ham turistlar bossa qiynalamiz deb o'ylayman. bosish kerak. Biz ham turistlardan bir qizlardan ushlashimiz kerak. Sizlar turist qiz bolalardan ushlashinglar kerak. Millioner chollardan, ye? Bu o'z nima qilibdi? Hamma sizga nima bo'lgan deydi, nima qilibdi? Menga Abubakir rahmat. Millionerlardan ushlashimiz kerak. Bir italyan qizlardan, sen bir shahzodalardan ushlashing kerak. Turistlardan o'ga chiqamiz, o'ga. Sen erkaklarda o'ylaysan, biz ayollarda o'ylaymiz. Yo'q, rahmat. Sen bu turishingda qiynalasan. Sen umuman xavotir olma, men umuman qiynalmayman. Yo'q, hayotda pul tomondan qiynalmasligi mumkin, tomonidan qiynalasan. Sal bilan miyaq kiylash. Buni Xudo biladi. Men endi 3 kundan keyin tug'ilgan kunim 22 ga kiraman. Hali endi 22 yoshimni qarshilay olmadim. Hali Xudo biladi. Mashq qiz tug'ilgan kun ekan mana, ilohim amin. Umr uzoq bo'lsin, rizqi bo'lsin. Bundan ham 5 battar bo'laversin. Allohu akbar. Tug'ilgan kuning kelsa hech qachon xursand bo'lma, shuni men senga aytib o'tay. Hech qachon xursand bo'lma tug'ilgan kuning kelganda. Tug'ilgan kuning keldi, uje sen qarishni boshlayapsan. Men eslagim kelmadi hech qachon tug'ilgan kunimni. Odamlar xursand bo'lmanglar, tug'ilgan kunim keldi deb. Yuzimga hech nima bo'lmadi, bugun makiyaj qildirdim de salonga. Bugun salonda makiyaj qildirgandim, o'shanga shuni qilib o'tdi. 22 ga kirasan, 22 ga kirasanmi? Qayerda o'tkazmoqchisan? Biladami? Bilada yo'q. Qayerda bir restoran yo uyda eng zo'ri uy bo'ladi. Qayerda o'tkazmoqchisan? Yo'q, 25-da uyda, 26-da 30 kishi yig'ilganmiz. 26 chiqib beraman, o'rtalarim bilan bo'laman. O'rtoqlaring bormi? Necha pul rasxod ketadi shu tug'ilgan kuningga? Minimal misol o'zing bilasan, gideta bir 2000 olib qo'ydim yo 3000 olib qo'ydim deysan. Necha pul rasxod olib qo'yding shu tug'ilgan kuningga? Bilmadim, endi Xudo nasib qilgandi. Yo'q, nasib qilgani odamning miyasida, sxemasida turadi-ku, necha pul rasxod bo'lishi. Bunaqa pul sistemalarini men umuman aytgim kelmaydi. Yo, 2000 bormi? Hatto 2000 shu tug'ilgan kuningga sarflamoq. Videolarda ko'rib, o'zing videolar chiqqanda ko'rib narx-navo belgilab olasiz. Men narx-navo belgilamayman, men Toshkentda yashamayman, men bilmayman Toshkent narx-navosini. Men Toshkentga shunday boraman.
tushaman, ovqatlanaman, bo'ldi kelaman men. Toshkentda yashamayman, narx-navoni bilmayman Toshkentda qancha qanaqaligini. Bitta tug'ilgan kun nechi pulga o'tkazsa bo'ladi Toshkentda? $500 o'tkazsa bo'ladimi? $500. $500 ikkita, uchta odamga o'tkazsa bo'ladi menimcha, ikkita. Ha, значит 3000 sarflar ekan. Handiginada pul dax qo'yata. Pul ko'p. Pulim yo'q, qayerdan pul? 3000 Yigitim bo'lmasa, pul beradigan odamim bo'lmasa, qayerdan pul? Erga tay, teza 23 ga kirdingmi? 22. Kiraman endi. Voy bela, aldama 22 ga qanday kirasan, 2003-yil 25-dekabr 2004 ga o'tishiga 7 kun qolganda tug'ilganman, 6 kun. Men 40 yoshda berib yotibdi. O'zing qanday 22 berasan, kampir yotibsan. Men xuya. 30 yosh deb o'ylabman debdi. Ha, men nima deyapman? Menga 40 ta beradi-da, 40. Ortiqcha bo'yon yoribsan. Ortiqcha bo'yon. Menga sizlar 30 yosh berasizlarmi, 40 yosh berasizlarmi? Menga boshqa paybat. Alloh men bilan bo'lsin, qolganlarni gapirgani ham, nima qilgani ham bir tiyin. Ortiqcha bo'yon. Allohning menga nazari tushsin, senlarda nazaring tushgandan ko'ra. Ha, Allohning nazari, hamma nazari senda, hijolat olma. Hamma nazari senda, hijolat olma. Niginaho? Mana sochingni qoraga bo'ya, qoraga oqqa bo'yab olsan, bo'lmabdi, oqqa. Qoraga bo'ya, qora zo'r turadi senga. Men senga tabiiy rangni qoraman. Stil yaratib beraman. Bilaman. Sariqsan, sariq odamga qora soch yarashadi. Ya'ni nima yarashadi mana? Ha, nega zo'r narsa, akalar, men ko'rishganman, yuzimiz ko'rishganman bilan men. Necha qolgan meni bir 45 ta odamga urgizmoqchi bo'lgan. Bilan ikki mashina bolalarni olib kelib olgan meni. Pizdes. Meni urdirmoqchi bo'lgan, Sardor ikkovimizni aldab chaqirib, meni bang'illatmoqchi bo'lgan bu. Voy bala. Urdirmoqchi. Kelishingga. Omma rasa pulingni olar edim o'zi ham. Eng katta xato qilganingni tushunar eding-da, men bilan hujjat qilib. O'sha paytda nima uzr so'rading unda? Men uzr so'ramadim-ku. Qanday uzr so'ramadim? Uzr so'ragansak, onamiz so'kkaning uchun. Yo'q, uzr so'ramaganman. Hozir ham bunda ham uzr so'rab qo'ygan. U paytda mana uzr haqida gap bo'lmadi. U bolalar meni aqa tortdi, baqa tortdi. Sen bitta video qilmoqchi bo'lding. O'sha milisalar qandaydir qayerdan keldi, bo'ldi. Men o'zim ham lekin hayron bo'lganman, seriozno. O'zim ham xabarim bo'lmagan. Milisa bosdi. Bu bilan ikki mashina odam yetgan, qayerdandir u bolalar tushdi. Kimdirlar meni metlarimdan ushlayapti, 5-6 kishi ag'dan bag'dan ushlayapti, bo'ldi. Milisa gurr etib milisa bosib ketdi hali joyda. Kimdirga yetgan, milisa keyin hammamizni olib ketdi. Bu razborshita, bu razborshit. Biladi, u bolalar BMW yo'q edi u paytda. Malibuda yurardim. Bila Malibu qoplamasdi. BMW bo'lgan paytda BMWni ovolardim. 13 ta gul beringlar. BMWsini ovolardim. Aziz yoshdan-da yosh. BMWlarini olib meni urgizdi deb bilar, hamma o'g'larim yetishib o'rgan dalibollar. Ishonu halibollar seni ko'rsa ham allergiya bo'lar edi. Shuni bir oldinga yaqinlashmasdi ular. Gul beringlar, gul. 13 ta gul beringlar. 5x olaylik do'stlar, 5x olaylik. Bitta gul beringlar, o'rtoqlar. O'zingiz chiroyli makiyaj qilardingiz, lekin ham mayli, bugun uchiraman, ertadan yana o'zim makiyaj qilib chiqaman. Bugun salonda bitta bola bo'yantirdi-da. O'g'il bola Gul. O'g'il bola bo'yantirdimi? Voy, bila o'g'il bola bo'yantiryapti ekan. Toshkentda nima balo bo'yapsizlar, akalarim? Zamon qaqa qarab yashayapsizlar. O'g'il bola bo'yantirdi, makiyajimni bugun o'g'il bola qildi, Ruslan degan. Voy, bila, bitta bola bor. Ha, quralay.
quralaydi, bunaqa qilib hezalikka o'xshab chiqadi Instagramda. Uni birsam, puni qizlarni olib chiqib qo'shib berar ekan. Quralaydi. Voy bilim.